Данлашта дашмай. 10 йиллик тажрибага эга бўлган Sog Savdo интернет магазини сиз учун сифатли, табий ва синовдан ўтган маҳсулотларни тавсия этади. Бизда фақат эркаклар учун эмас, аёллар учун ҳам маҳсулотлар мавжуд. Юздаги қора доғлар, ажинлар, сепкинлар, миома, киста, иммунитетнинг тушиб кетиши, семизлик, сочларни қартараганда тўкилиши ҳамда кам қувватлилик каби касалликларга дуч келишади. Юқорида келтирилган касалликларга бизда 100% табий ва сифатли mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum, hamma xayrli kech. Bugun Zupramga hujjatli film olib Oybek ham shu yerda. Oybek ham ancha necha oy bo'ldi Oybek boshlaganingizga? Qishda boshlaganlar. Juda ham katta proyektni boshlab qo'yganlar. O'sha konsertdan biri kompozitor ham, shoir ham qolmadi, Yulduz opammi, bog'chada yetaklagan ustozi ham qolmadi, ish qilib navbat bizga keldi lolag'on bilan. Oxirida mana Oybek hammi nimasini hurmat qilamiz? Ba'zi bir jurnalistlarga o'tirib, o'xshab o'tirib, uyda kim nima yengilik qo'ydi deb, internetda o'tirib istoriyalar qolib chaynamasdan realni san'atkorni bo'layotgan hayoti, o'tgan hayotini qanaqa jarayonlardan o'tganliklari qo'shiqlarning tarixini jurnalist haqiqiy shunaqa jurnalist bo'lib syomka qilishlarini guvohi bo'lganmiz. Buni konsertda ham ko'rganmiz. Так что Oybek akamga omad tilaymiz. Ba'zi bir o'zidan o'zi bloger bo'lib turib jurnalist esa bo'lgan jurnalistlarga aytib qo'ymoqchiman. Jurnalistman deb o'zi nomini ulug' qilib yurgan ba'zi bir jurnalistlarga aytib o'taman. Men biz ham o'sha san'atga oliyoqida jurnalistika fakultetida qaysidir ma'noda xabarimiz bo'lsa, men shuni aytmoqchimanki, jurnalist degani har doim insonlarni, san'atkorlarni, ijodkorlarni kuzatib yurib, orqasidan bir sahifa ochib yuradigan. U oddiy kim nima bugun ertalab nima yengilik qo'yibdi, shuni shunday istoriya ham qo'yib, yo yaxshi deyman, yo yomon deyman deb o'tib ketadigan blogerlardan nari bo'lgan holda Yulduz hujjatli filmiga omad tilayman. Sağ olasın. Gaplarımız nine kabı.